Frish bozorining shundoqqina yonidan, yo'l yuziga yaqin joydan 8 sotuvli uchastka yer maydonimiz sotilyapti. Toshkent viloyati Qibray tumani sentrida joylashgan. Tashqi fasadi 15 metr, ichki uzunligi 55 metr. Shu uyimizni olishligi 3 ta asosiy sababni aytib o'taman. Birinchi sabab, Frish bozorining shundoqqina yonida, yo'l yuziga yaqin joyda joylashgan. Bu har kuni bozor, transport, xatti-harakatga oson chiqish degani. Yashash uchun ham, investitsiya uchun ham juda qulay. Ikkinchi sababi, lokatsiyasi zo'r, bolalar maktab, bolalar bog'cha, ishga borib kelishga qiynalmaysiz. Uchinchi sababi, hozir olib qo'yib, qurib yashamasangiz ham arendaga berib daromad toptirsangiz bo'ladi. Qani uy ichini bitta ko'ramiz. Uy egalari studentlarni ijaraga qo'yib qo'yishgan ekan. 4 ta yashash xonasi bor. Bitta hol, bitta oshxona, bitta sanuzel. Sentrda joylashganligi uchun kommunikatsiyalardan muammo yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, bir sotuv uchun $22,000 so'rashmoqda. Tepasiga kelib kelishiladigan joy bo'ladi albatta. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqing. Bizani kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.